Inkus art taxallusi bilan ijod qilayotgan ko'cha rassomi Abdurahmon Chilonzor tumanidagi Operetta teatri yaqinidagi devorga yangi street artni chizish jarayoni tasvirlangan videoni e'lon qildi. Yangi street artda qadimiy Yunon titani, yelkasida osmon gumbazini ko'tarib turuvchi Atlant tasvirlangan. Inkus artning tasvirida esa Atlant bir qop shakarni ko'tarib turibdi va qo'liga ichida insulin bor, kapelnitsa ushlangan. Diabetga navbatsiz deya Inkus art o'z ijodiga izoh bergan.